Rasululloh aytadilar, 7 toifa kishilar bor, 7 xil odam bor. Alloh taolo mana shu kishilarni hech qanday soya bo'lmaydigan kunda o'zining soyasi bilan yoki arshning soyasi bilan soyalantiradi. Odil boshliq, odil podshoh, odil rahbar. Ikkinchisi, Robbisining ibodati bilan ulg'aygan yigit. Shu yigitlik davrida gunoh ma'siyatdan uzoq bo'lib, ibodatda ulg'aygan yigit Allohning arshini soyasida turadigan ikkinchi odam deb aytilyapti. Harakat qilmaymizmi shu narsada? Yana bir kishi, uchinchi odam, qalbi masjidlarga bog'langan kishi. Masjidni yaxshi ko'radi, masjidga yuguraveradi. To'rtinchisi, va rajulani tahabba fillah. Alloh uchun birlashgan ikkita odam. Alloh uchun bir-birini do'st tutgan, Alloh uchun birlashgan va Alloh uchun ajrashadi. Keyingisi, mansablik, nasl-nasablik, chiroyli bir ayol zinoga taklif qilgan paytda men Allohdan qo'rqaman deb o'zini tiygan erkak. Keyingisi, sadaqa qilgan odamki, maxfiy qilgan. Chop qo'li qilgan sadaqasini o'ng qo'liga bildirmaydigan. Yolg'iz qolganda Allohni eslab ko'zidan yosh oqqan kishi. Mana birodarlar, 7 toifa Allohning arshini soyasida turadi. Jannatiy degani bu.